Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar qadirdonlar, charchamayapsizlarmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Kia Sorento avtomobilini olgan akalarimizga bu videoni jo'natib qo'ysangizlar, xudo xolisa foydali, manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Kia Sorento avtomobiliga qilingan ishlarni bir sidra sizlarga aytib o'tamiz, iloji boricha narxlari bilan birga. Oldiga keladigan bo'lsak, bamperni yechgan holatda setga qo'yib berganmiz. Setkaga yaxshilab ahamiyat qiladigan bo'lsak, hech qanaqa hamutlarni ko'rintirib, bilintirib tortmaganmiz. Pastiga ham xuddi shunaqa va turishi qattiq, hech qanaqa tushib ketmaydi, hammasi chotki. Bu narsa tegganda ham tushib ketmaydi. Setkamizni o'sha yoshlikda rosa ko'p setga qo'yganman, deyma. Nexi 2 ga ani simli setkalarni ko'p qo'yardim. Uchun shogirdlarga qanaqa qo'yishni bitta ko'rsatdik. Bez hamut, plastmassa hamut tortmasdan mushni qilib qo'yishni ko'rsatib o'rgatib qo'ydik. O'zligi chiroyli qilib bitirishdi. Bundoq qaraganda ham chiroyli turadi, hech qanaqa hamutlar bilinib turmaydi. Xo'p, setga qo'yib berishimizni setkasi bilan birga 600 ming so'm belgilangan Kia Sorento, Kia K5 bemalol olib kelaveringlar. Hammasiga chiroyli qilib, ideal qilib plastmassa setkalarimizni qo'yib beramiz. Buni foydasi o'sha katta-katta toshlar yoki bo'lmasam shag'allar sachrab har xil holat vaziyat bo'ladi. O'shanda radiatorga kirib ketmasligi uchun shoxlar, shabalar pastdan ham tez yurganda har xil vaziyatlar bo'lganda kirib radiatorga yopishib qolmasligi uchun yoki bo'lmasam radiatorni teshib qo'ymasligi uchun xizmat qiladigan yaxshi narsalardan bittasi hisoblanadi. Undan keyin oldi bamperini, oldi farasini va mana bu qoshini, kapotini, krilosini, bakoy, yon oynani krishkasini tashqi tomonini, undan keyin mana bu stoykani bu tepalikkacha va mana bu qoshini bronepilonka qilganmiz. Eng arzon variantidan gibrid materialdan qilib berganmiz. 1900 mikron hisoblanadi, lekin buni ham foydasi bor. 3 yil garantiya berilgan materialga 3 yilda o'zini xususiyatini yo'qotmaydi. Sarg'ayib ketmaydi, kilelari yopishib qanaqadir zavod kraskasiga zarar yetmaydi. Buni eng katta foydasi keramikadan ko'ra albatta bu xizmatni qildirsangiz, undan ham ko'proq foydasi tegadi. Chunki har qanaqa tosh tegganda plyonka ezilishi mumkin, lekin o'zini zavod plyonkasi, zavod kraskasiga hech qanday zarar yetmaydi. Albatta, yangi avtomobil olgan mijozlarimizga bu ishni qildirishni va avtomobilni holatini uzoq yil yaxshi saqlashlikni tavsiya va taklif qilamiz. Bemalol kelsanglar, xudo xolasi chiroyli qilib qilib beramiz. Bu xizmatimizni ayni Kia Sorento uchun kapot, bamper, krilo, bakovoy hamda bu stoykasi hamda qoshi 6 million so'm belgilangan boshlanish narxi. Bundan yuqorilari ham bor, qimmatlari ham bor. Eng arzoni 6 million so'm belgilangan. Undan keyingisi 8,5 million so'm, undan keyingisi 11 million so'm bo'ladi. Kapot, krilo, bamper, fara hamda bu o'sha etilgan joylari. Bu tashqi yuzgi qismi, avtomobilning oldi qismi bo'ladi. Ayni shotlari ko'p tosh tegadi. Oldida katta mashinalar chiqib qolsa ham tosh sachratib olishi mumkin. O'shaning uchun albatta bronepilonka qilsangiz, o'zini hech qanaqa bleski yo'qolib qolmaydi. Qanaqadir nimadirlari bilinib qolmaydi. Shu zavod holatdagi ko'rinish jihatidan hech nima o'zgarmaydi. Rangsiz himoya qiluvchi qoplama hisoblanadi. Undan keyin yoniga qaraydigan bo'lsak, parok o'rnatganmiz. Parokimizni narxi 160 dollar, yaxshi metaldan tayyorlangan, Xitoydan O'zbekistonga kirib keladi. 160 dollarga xarid qilsangiz, buni 400 ming so'mga o'rnatib berishimiz mumkin. 150 kg'gacha bo'lgan og'irlikni hech qanday muammosiz ko'taradi. Murojaat qilsangiz, Kia Sorento avtomobili uchun mana shunaqa paroklarimiz, zinalarimiz mavjud. Bitta u tarafdan, bitta bu tarafdan ko'rsatib berasiz endi. Avtomobilni turishi juda ham chiroyli. Uzoqdan qaraganda ham bunaqa baland bo'lgan, katta bo'lgan avtomobilni ko'rinishiga yana ham ko'rk qo'shib turadigan narsalardan bittasi hisoblanadi. Avtomobilni polikiga, o'zini zavod gilamiga ustida o'sha gilami yomon bo'lib ketmasligi uchun, oyoq bilan chiqib yoki bo'lmasa boshqacha narsa qo'yib qo'ymasligi uchun Eva poliklarni yotqizib berganmiz. Uni zakazga o'zi chiqariladi, lekin biz hurmatli mijozlarimiz uchun ana endi Comfort Tuning ustaxonasini do'konida bu narsani tashkil qilib qo'yganmiz. Kia Sorento avtomobili bor akalarimiz bemalol murojaat qilsanglar, xudo xolasa Eva poliklarimizni taqdim qilamiz. Juda ham yaxshi poliklar hisoblanadi. Hech qanday odamni kayfiyatini tushirmaydi. Oyoq kiyimga ham ilinib qolmaydi.
Xullas zo'r poliklardan hisoblanadi. Polikimizning narxi hozirgi kunda 65 dollarga sotiladi. Orqalarini ham ko'rib baho berishingiz mumkin. Yoni bortli hisoblanadi. Ko'p eva poliklar shu bunday yonga keladi, qayrilmasdan tekis kelgan bo'ladi, lekin bu bortli. Nimaga deganda, oyog'imda orqaga tegganda o'sha mana zavod palosi qirilib yoki bo'lmasa chang bo'lib yomon bo'lib ketmasligi uchun hisoblanadi. Xullas yaxshi poliklardan hisoblanadi. Bagajiga ham xuddi shunaqa, bagajiga ham kattasidan qo'yib berganmiz. Buni kattasi bo'ladi, kichkinasi bo'ladi. Kattasi ham bagajni o'ziniki ham 65 dollar. Narsa to'kilsa ham shundan olib bitta qoqib yuborasizlar, tushib ketadi. Har qanaqa suyuqliklar ham navoda to'kilib qolsa ham o'tib ketmaydi. O'zini zavod palosiga yoki chexolini orqasidagi sidinaning orqasidagi materialga hech narsa, hech qanday zarar bo'lmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Yana nazar soladigan narsalarimizdan bittasi buni laminatsiya xizmatlari bilan. Laminatsiya xizmatlarini qilib berganmiz bu avtomobilni ko'rishingiz mumkin. O'sha narsa qo'yganda qirilmasligi, chizilmasligi uchun uzuvda qirsa ham hech qanaqasi qirilmaydi, chizilmaydi. O'zini zavod plastmassasi yaxshi saqlanib turadi. Obshivkalarini ham xuddi shunaqa qilganmiz. Obshivkasini ham, iparoklarini ham chiroyli qilib laminatsiya qilib berganmiz. Laminatsiya xizmatlarimizda bu Kia Sorento avtomobili uchun 700 ming so'm belgilangan. Agar detallarini yechib, ichiga bukib ko'proq muddat turadigan qilsak. Bemalol murojaat qilsanglar 700 ming so'mga o'sha paroklari bo'ladi, remenning orqasidagi stoykasi splashnoy bo'ladi, to'rtta obshivkasi bo'ladi, oyoqda yadigan sapashogi bo'ladi, keyin bardachogi bo'ladi. Ya'ni qiriladigan, chiziladigan o'sha aksar joylarini hammasi laminatsiya qilinadi. Yana bitta salonga nazar soladigan bo'lsa, Neonline 8800 modeliga ko'zingiz tushishi mumkin. Bu modelimizning narxi hozirgi kunda 230 dollar, butun O'zbekiston bo'ylab jo'natib yuborishimiz ham mumkin. Juda ham yaxshi antiradar hisoblanadi. O'sha sensor chustvitelniklari bor. Qanaqadir ovoz chiqib, sizlarni misolchi haydovchining miyasiga qattiq ta'sir qilsa, qo'lingizlar bilan bundan yurg'izib qo'ysangiz, o'sha ovoz o'chadi, lekin radari ko'rsatib turaveradi. O'rnatib berishi Kia Sorento avtomobili uchun 100 ming so'm belgilangan. Wi-Fi orqali obnovleniya qurasiz. Telefoningizdan tochka do'stib ulab, bemalol obnovleniya qilsangiz bo'ladi. Avtomobilni yarim aylana tonirovka xizmatini qilib berganmiz. Armalan tonirovkasini qilib berganmiz. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Ichkaridan juda ham chiroyli, tiniq ko'rinadi. Kia Sorento uchun orqa labovoy hamda fortishka va ikkita yon oynasini 800 ming so'mga tonirovka xizmatini qilib beramiz agar armalandan qilinadigan bo'lsa. Xullas bu avtomobilni mana shunaqa ishlarini qilib berganmiz. Panoramasini ham tonirovka qilingan. Panoramasi ham tonirovka qilingan. Panoramani o'zini 800 ming so'mga tonirovka qilib berishimiz mumkin. Panorama och bo'ladi, juda ham yorug'lik salonga tushib turadi. Aksar mijozlarimiz o'sha tomini ham tonirovka qilishlikni xohlashadi va biz bu avtomobilni tonirovka qilib berganmiz. Hamma ishlarini menimcha deyarli oqizmay, tomizmay chiroyli qilib yetkazdik degan umiddamiz. Kia Sorento avtomobilini xarid qilgan qadrdonlarimizga jo'natib qo'yamiz. O'zligi uchun ham narx-navoni bilib olishadi va shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga va bizga o'xshagan ustalarga murojaat qilsangiz, xudo xolasi ishingizni chiroyli bitirib berishga harakat qilamiz. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.